Assalomu alaykum, do'stlar. Bugun sizlarga yana bir bizni sizlarga, оптом chilar uchun, katta savdogarlar uchun, оптом chilar uchun, hamma uchun, barcha savdogarlar uchun eng yaxshi tovarlarimizni yana reklamaga olib chiqyapmiz. Bular ham kilobaga sotiladi, lekin bular qishki, kuzgi. O'shaning uchun bemalol bizga hozirdan sizlarni haligi, nima deydi, ориентир olib qo'yishingizlar uchun sizlarga reklama qilyapmiz. 2 yoshlik, 100% paxtadan judayam chiroyli tikilgan mana xudichalar, ko'ringlar. Bemalol bizga bularni murojaat qilib, заказ qilib, kiloga olib, uyga olib borib qo'yib qo'yaverasizlar. Lekin sezoni kelganda albatta sotiladi, chunki judayam yaxshi tikilgan, materiallari juda zo'r. Mana, 100% paxta, качество, sifat va hammasi kafolatlangan. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Mana bu футболка miz, xudichamiz ham juda zo'r. O'rta yoshlar uchun har qanday размер i bizda mavjud, ranglari ham mavjud. Bemalol bizga murojaat qilaverasizlar. Manzilimiz o'sha Farg'ona viloyati, Beshariq tumani, Sirdaryo ko'chasi, 46-uy. Internetdan Lux Yandex deb izlasangiz, doim chiqib keladi. Qarang, har bittasini har xil rangidan, har qanday размер laridan bor. Assortiment bizda judayam ko'p va bularni kiloga sotib olishingiz mumkin. Kiloga 50 000dan narx qo'yilyapti. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Mana bu yerda esa kattalar uchun kuzgi, qishki mana juda zo'r бриджи larimiz bor. Bular ham bemalol kiloga sotiladi. Hozirdan olib qo'yib, sotib olib qo'ysangizlar bo'ladi va заказ, buyurtma berib qo'ysangizlar, o'sha paytga ham jo'natib qo'yaveramiz. Oldindan to'lam qilib qo'ysangizlar bo'laveradi. O'sha kunga, o'sha kun, masalan, sentyabrga yoki oktyabrga mana shuncha 100 dona, 200 dona deb pulini 50%ni договор qilib kelishib olamiz. To'lab qo'ysangizlar, bizda turib turaveradi va bizdan kelib o'sha paytda olib ketaverasizlar. Lekin javob beraman, buni o'sha qish kelgan paytda, kuzda bemalol sotib yuborasizlar. Materiallarni qarang, judayam yaxshi, 100% paxta, sifati kafolatlangan. Endi esa hozir sizlarga yana bitta mana komplekt. Bu ayollarimiz uchun, har qanday размер lari bor. Mana, rangi ham juda chiroyli, har qanday rangda bor. Bularni ham bemalol printlarigacha bor, bemalol murojaat qilaverasizlar. Bu mana bizda XL размер. Buni ham kilosi 50 000dan. Mana, juda chiroyli. Buni kilosini bilmayman lekin qanchadan, lekin kelsangizlar, buni ham gaplashamiz. Lekin qolganlari hammasi 50 000danga sotiladi. Assortiment bizda katta. Qaytalab o'taman, agar kimni kim qiziqtirsa, kelib bizga shu murojaat qilib, biz bilan договор qilib qo'ysangizlar bo'ladi. Biz haqimizda kanalimiz описание sida hamma narsa mavjud.